maza qilib eshitayotgan bolani bo'lib olsan. Yomon gapirasiz, yomoni. Juda ham ana qiyin frazalarni, high level wordlarni ishlatib, katta ball olaman deb bo'lishadi. Ya'ni bu orqali kamroq ball yo'qotadi. Bu orqali biz nimani olamiz? Odamlar eng kam like olgan, comment yozgan bo'lish kerak. Keyingi videomizga chiqqungacha. Hello, what's up? Bugun sizlar bilan agar men yoshroq bo'lganimda qani edi, shu lifehacklarni bilganimda ingliz tilidan zo'r bo'lardim va IELTS dan katta balo olardim mavzusida gaplashamiz. Ya'ni ingliz tilini zo'r bilish va IELTS dan katta balo olish lifehacklari. IELTS ingliz tili imtihonligini hamma biladi. Gap yo'q. Lekin bitta narsa esimdan chiqib qoladi. IELTS topshirayotgan paytimizda yoki topshirmoqchi bo'lganimizda o'zi oldin ingliz tilini zo'r bilishimiz kerakligi esimdan chiqib qoladi. Shuning uchun biz IELTS topshirishdan oldin oldin o'zimizga o'zimiz savol berishimiz kerak. Men o'z ingliz tilini qanchalik bilaman? Oldin ingliz tilini o'rganishim kerak emasmi degan savollarni berishimiz kerak. Shuning uchun oldin ingliz tilini zo'r o'rganamiz, keyin IELTS topshirishimiz kerak bo'ladi. Va ko'pchilik o'quvchilar bizdan so'rashadi, 11-sinf bo'lgan paytida bunday kelishadi, "Voy, meni 3-4 oy vaqtim bor, tezroq IELTS topshirishim kerak." O, gap yo'q, so'r. Xo'p, ingliz tilini qanchalik bilasan desa, ular beginner yoki elementary chiqishadi va qisqa vaqt ichida tezroq ingliz tilini o'rganib, tezroq topshirishga harakat qilishadi. Bu endi ozgina noto'g'ri narsa. Baraka topkurlar, sizlar ingliz tilini o'rganyapsizlar. Mashina haydash o'rganmayapsizlar-ku. Mashina haydash bo'lganda edi, 3 oylik, 4 oylik avtoshkolaga borib tezgina o'rganib kelardilar. Lekin bu ingliz tili biz o'zimiz ham bitta tilni o'rganganimizda, u kichkina yangi tug'ilgandan to 3-4 yosh bo'lgungacha oddiygina daily conversation, ya'ni kundalik hayotda ishlatadigan narsalarni o'rganamiz. Undan keyin akademik temalarda gapirishlar yoki ilmiy maqolalarni tushunmoqchi bo'lsa, yana dalcha yana o'qishimiz kerak, ko'p kitoblar o'qishimiz kerak bo'ladi. Oddiygina o'zimizni, ona tilimizni tushunish uchun. Bu endi ingliz tili bitta boshqa til bo'lsa, uje boshqa tilni o'rganadigan, uje boshqa odamga aylanadi degani. Albattaki bu juda uzun bir vaqt oladi. Aslida bu juda ham uzun emas. Ingliz tilini o'rganish uchun shunaqangi tadqiqotlar qilingan. Bizani O'zbekiston, ya'ni o'zbek tilida gapiruvchilar uchun ingliz tilini o'rganish uchun 1200 soat yetar ekan. Buni esingizdan chiqarmanglar. Endi bu 1200 soatni sizlar xohlasangiz, kuniga 10 soatdan dars qilinglar-da, juda qisqa vaqtga tushirishingiz mumkin. Xohlasangiz kuniga 2 soatdan dars qilinglar-da, buni sal cho'zishingiz mumkin. Bu hammasi sizlarning o'zingizga bog'liq. Lekin bitta narsa esdan chiqmasin, yana IELTS topshirishdan oldin o'zingizlarning ingliz tilini ham bitta tekshiringlar va oldin ingliz tilini zo'r o'rganishga e'tibor beringlar. Shuning uchun agar hozir sizlar o'ylayotgan bo'lsangiz, "Voy, IELTS topshirishim kerak" deb, hozirroq sirasi boringlar va ingliz tilini o'rganishni boshlanglar. Ingliz tilini o'rganmoqchi nimadanmi? Ha. Ingliz tilini o'rganishga qaror qildinglar, qayerda o'rganasizlar? Albattaki o'quv markazlariga borasizlar. O'quv markazlarini tanlash juda muhim qaror. Shuning uchun sizlar o'zingizga ingliz tilini eng zo'r o'rgatadigan joyni tanlashingiz kerak bo'ladi. Endi faqatgina o'quv markazini o'ziga borib yurish yetmaydi. Ya'ni borib yursangiz vaqtingiz o'tishi mumkin. Ya'ni o'zingiz ham qo'shimcha shug'ullanishingiz kerak. Ya'ni hayotingizni ingliz tiliga o'giringlar. Misol uchun yo'lda ketyapsizlar, avtobusda ketyapsizlar. Odatda nima qilasizlar? Odatda naushniklarni quloqingizga tiqib, ashula eshitasizlar. Zo'r endi mana shu joyda sizlar ingliz tiliga qanaqadir storylarni eshitsanglar yoki podkastlarni eshitsanglar qanday bo'ladi? Ham sizlarning quloqingiz ozgina-ozgina o'rganib boradi va ingliz tilingizni mustahkamlaysizlar. Bu juda muhim. Oddiy mana boshqa ish qilmayapsizlar, faqatgina eshityapsizlar. Shuning uchun ingliz tilini eshitishga harakat qilinglar. Mana men o'zim ham ingliz tilini juda zo'r bilardim Amerikaga birinchi borgan paytimda. Lekin birinchi bir oy juda qiynalganman. Amerikaniklarni gapirayotgan gapini tushunish uchun. Bu meni ingliz tilini bilmaganimdan bo'lmagan, ingliz tilini zo'r bilganman. O'sha payt universitetda o'qirdim. Lekin meni qulog'im o'rganmagan edi. Qulog'im o'rgatishimga bir oy vaqt ketgan. Amerikada yashab turib. Endi sizlar Amerikada yashamayapsizlar, O'zbekistonda yashayapsizlar. Endi buni tasavvur qilinglar, ingliz tili qanchalik zo'r bo'lgani bilan, lekin hali listeningingiz oshmaganini. Ko'pchilik shunaqa savol ham berishadi. "Voy, men ingliz tili grammatikani zo'r bilaman, ko'p so'zlar bilaman-da, faqat kino ko'rsam yoki YouTube'da videolar ko'rsam tushunmay qolaman. Nima deyotganini tushunmayman" deyshadi. Endi o'sha odamlarga o'sha eshitgan audiosini yoki videosini qanaqadir tekst qilib, bundoq bersa, qani mana buni o'qiguncha desa 90% tushunadi. Muammo nimada? Muammo
u o'quvchini yoki u insonni ingliz tilini bilmaganida emas, quloqini o'rgatmaganda bo'ladi. Shuning uchun sizlar ham vaqtingizni bekor ketkizmanglar. Yurib ketyapsizlar, peshkom ketyapsizlar yoki avtobusda ketyapsizlar, metroda ketyapsizlar, siz naushniklarni tiqib, ingliz tiliga audiobooklarni eshitishingiz mumkin, podkastlarni eshitishingiz mumkin. O'quv markazlariga borishni boshladinglar, audiolarni eshitasizlar, hammasi zo'r ketyapti va sizlar ko'proq so'z yodlashingiz kerak. Mana shu ozgina o'quvchilarni ko'pchiligini muammosi, ko'p so'zlarni berilgan bo'ladi yoki textbooklarni oxirida, workbookda yoki coursebook oxirida yangi slavarlarni ro'yxat berilgan bo'ladi. Ba'zilarda tarjimasida ham yozilgan bo'ladi, bir xillarda yozilmagan bo'ladi, o'zingiz yozishingiz kerak bo'ladi. Esingizdan chiqarmanglar, u yozilgan yangi so'zlarning ro'yxati prosta o'sha varvarni to'ldirish uchun yoki keyinchalik maklaturaga topshirish uchun yozilmagan. U narsa sizlarni o'rganishingiz uchun yozilgan. Shuning uchun ushbu so'zlarni yodlashingiz kerak. Endi yodlashda ham yodlash bor. Odatda o'quvchilar mana qilib yodlashadi. Misol uchun yangi so'z o'rgandi. Nima so'z bo'lsin? Mana mana bu krushkani. Bu krushkani ingliz tilida mug. Uyga borganda yozib oladi sirasi daftariga mug krushka deb va shuna qilib yodlaydi. Mug krushka deb. Bu yerda bizani miyamizni bilasizmi? Mug emasdi, krushkani kodlayotgan bo'ladi. Va bizga ingliz tilida kim bilandir gaplashmoqchi bo'lsa, mana krushkam bor demoqchi bo'lsa, I have va men krushkani yodlaganman-ku, krushkani yodlaganman-ku deydi. Lekin mug so'zi esiga kelmaydi. Nimaga? Chunki u krushkani kodlagan bo'ladi. Lekin tekst o'qisa, tekstni misol uchun kitobda aytgan bo'lish uchun I have a mug, ha, mug krushka-ku, mug-mugni yodlaganman deydi, esiga keladi. Farqini ko'ryapsizlar? Bittasida biz krushkani mugligini bilolmaymiz, lekin ikkinchisida mugni krushkaligini bilamiz. Sababi nimaga? Krushkani biz kodlaganligimiz uchun. Shuning uchun yodlayotganda mug krushka emasdi. Naborot, krushka, mug deb yodlasak, mug miyamizga kodlanadi va biz mugni esimizda qoladi. Gaplashayotganimizda ham mana krushkam bor demoqchi bo'lsa, I have krushka nima edi? Mug. I have a mug deb tezgina ayta olamiz. Maza qilib eshitayotgan bolani bo'lyapsan, ma'rifat unaqa emasdi. O'rgansin nimadir. Bilim muhim, bilim qorinni keng to'yg'izaveradi. Короче, anaqa qildi. Bitta anaqa domla bor ekanda, ustoz bor ekanda, u ustoz hamdo keladi bir o'quvchi. Voy, Mr. Karim, Spartak yurasmi? Voy, voy. Siyon, yomon, yomon apirsiz, yomoni o'zi mana shu uyda malib o'tirgan bo'lsa kerak. Mana hammasi shunaqa bor-ku. Ana endi IELTS degi, speaking va writing da eng birinchi nimaga e'tibor berish kerak? Ko'pchilik o'quvchilar writing olaylik misol uchun, juda ham ana qiyin frazalarni, high level wordlarni ishlatib, katta ball olaman deb o'ylashadi. To'g'ri, katta ball olishadi, lekin chiroyli yozishdan muhimi, ya'ni chiroyli zo'r qiyin so'zlarni ishlatishdan ham oldinroq ularni to'g'ri ishlatish keladi. Ya'ni sizlarning eng birinchi maqsadingiz zo'r so'zlarni ishlatish yoki zo'r ani strukturani ishlatishdan oldin o'zi bor ishlatayotgan narsalarni to'g'ri ishlata olishingiz kerak. Misol uchun o'quvchilarning xatosi shu bo'lishi mumkin. It increases dramatically deb yozishadi. Ya'ni dramatichni oshib ketdi shu anaqala. Bu graphda yozamiz, writing task 1da va shuni bu oddiy-ku deydi-da, qiyin yozmoqchi bo'ladi va increase o'rniga misol uchun soar degan yoki search degan so'zni ishlatmoqchi bo'ladi va mana qilib yozib qo'yadi. It is search dramatic deb yozib qo'yadi. Bu to'g'ri, search degan so'zni ishlatyapti, lekin grammatikki juda qo'pol xato qildi. Sababi it is search deyapti, ya'ni to be bilan verb shuni o'zini ishlatib qo'yadi. Undan tashqari dramatic deb adjective ishlatib qo'yadi. Bu yerda nima bo'lish kerak edi? Dramatically bo'lish kerak edi. Endi eng to'g'risi nima? Mana mana shunaqa it is search dramatic deb qiyin so'zlarni ishlatib, lekin xato yozgandan ko'ra oddiygina it increases dramatically deb ishlatgan kattaroq ball olgan. Ya'ni kattaroq demaylik, ya'ni bu orqali kamroq ball yo'qotadi. Shuning uchun sizlarning eng birinchi maqsadingiz, ya'ni writingda yoki speakingda bo'lsin, to'g'ri gapirish. Anu zo'r gapirib tashlashga harakat qilmanglar. Gapirayotganingizni ham to'g'ri gapiringlar. Bu sizlarga kamida 6-6.5 olib keladi. Endi ko'p praktika qildinglar va hammasini to'g'ri gapiryapsizlar, unaqa katta grubiy ashibkalar qilmayapsizlar. Lekin, thank you, I'm very... Praktika qilamiz, zo'r yozamiz, unaqa grubiy ashibkalar qilmayapmiz-da. Ana endi biz o'sha oddiy, lekin xatosiz yozayotgan gaplarimizni sal chiroyliroq frazalar bilan, ana qiyinroq frazalar yoki strukturalarimizni misol uchun ikkita gapni birlashtirishimiz mumkin. Shu orqali qiyinlashtiramiz.
Ya'ni birinchi bo'lib biz 6 dan 6 ga chiqishga harakat qilamiz, keyin 6 dan keyin 7 8 ga chiqishga harakat qilamiz. Ko'pchilik o'quvchilar nima qilishadi? O'zi yozayotgan writing'i, misol uchun zo'rg'i 4, 4.5 bo'ladi-da, birdaniga 7 ga sakrashga harakat qiladi. Shunaqa qilish kerak emas. Birinchi bo'lib 6 ga chiqishga harakat qilish kerak. Bu oddigina, lekin to'ppa to'g'ri yozish bilan bo'ladigan narsa. Ko'pchilik sizlarga podcast va har xil TED Talk'dan eshitishni tavsiya qilishadi. Men ham o'zi ozgina oldin tavsiya qildim. Bu yaxshi, lekin bunga qo'shimcha ravishda newslarni ham eshitinglar. YouTube'ga kirib, shundoqqina news deb yozsanglar yoki news channel deb yozsanglar, minglab news channellar, news kanallar chiqadi. Va bularni ko'ringlar. Bu orqali biz nimani olamiz? Bir, so'z boyligimizni oshiramiz, quloqimizni o'rgatamiz. Ikkinchisi, kundalik yana nimalar bo'yapti o'zi dunyoda shulardan xabardor bo'lamiz. Buni bilish bizga writingda har xil bilasa tasvirda har xil esseylar beradi. Misol uchun global warming bo'yicha esseylar bo'lishi mumkin yoki smoking bo'yicha esseylar bo'lishi mumkin. Shularga sizlarda fikrlar paydo bo'ladi. Mana bunaqa bunaqa narsalar yozishim kerak, ya'ni ideyalar paydo bo'ladi. Shularni gapira olasizlar yoki speakingda ham xuddi shunaqa. Misol uchun sizlardan examiner so'rashi mumkin speakingda. Do you think young people show enough respect to the elderly people? Ya'ni yoshlar hozirgi kunda yosh kattalarga yetarlicha hurmat ko'rsatyaptimi? Sizlar buni bu savolni eshitganda kundalik hayotda eshitmaysizlar va sizlar shok bo'lishingiz mumkin. Nima deyman hozir deb. Lekin ko'proq mana shunaqa newslar eshitsanglar, shunga o'xshash xabarlar eshitib qolishingiz mumkin va o'shalardan foydalanib turib, sirasi boshlab ketasiz. Ah, I think, I consider, I reckon deb davom ettirishingiz mumkin bo'ladi. Speakingda bitta life hack beraman hozir. Speaking sample answer degan narsa bor. Ya'ni savollarga berilgan javoblar bor. Ya'ni 7-lik javoblar bo'lishi mumkin, 8-lik, 9-lik javoblar bo'lishi mumkin. Bu javoblarni odatda IELTS'ga tayyorlanayotgan o'quvchilar ko'rib chiqishadi va uni o'qishadi. O'qish va o'qib ani ichidagi zo'r so'zlarni bilib olishadi. Bu zo'r gap yo'q, lekin o'shalarni yodlab olsanglar ham ancha-muncha foydasi bo'ladi. Mana bitta o'quvchim bo'lgan, o'sha yerdagi sample answerlarni so'zma-so'z yodlab olib, ancha-munchasini speakingga kirib 7.5 olib chiqqan o'quvchim bor. Ya'ni bu narsa yordam beradi sizlarning fluensiyalarni, ya'ni ravonligingizni oshiradigan narsa. Shuning uchun tekstlarni so'zma-so'z yodlashga ham harakat qilinglar. Bilaman bu juda zerikarli bo'lishi mumkin, qiyin bo'lishi mumkin, lekin buni addachasi, ya'ni mevasi juda katta bo'ladi. Shuni qilinglar va qilganingizdan keyin mevasini olganingizda menga bitta rahmat deb duo qilib qo'ysanglar yetadi. Ana endi oxirgi life hackimizga kelamiz. Bilasizlar, o'zbeklarda bitta gap bor, ahmoq odam oyog'idan qaraydi yoki yurishiga yetadigan bo'lsa, durnaya galava nagam pokoyni dayot. Ya'ni bitta ishni noto'g'ri quvramiz va charchimizda hech qanaqa meva samara olmasdan. Bu IELTS'ga tayyorlanayotgan o'quvchilarda ham ozgina shunaqa narsa bo'ladi. Nima qilishadi ular? Inglizni ozgina o'rganib olishadi, beginner elementary. Keyin shu bilan bo'ldi, IELTS'ga yopishib olishadi. IELTS topshirishim kerak, IELTS o'qishim kerak deyishadi. Amallab ana pre-IELTS degan kurslarga yozilishadi-da. Shu bilan bir yil amallab qiynalib IELTS'ga tayyorlanib, oxiri amallab 5-5.5 ga chiqarishadi. Tasavvur qiling, ingliz tilini unaqa zo'r bilmaydigan odamga ilmiy bitta tekst berildi va uni o'sha tekstni tushunilishi talab qilinmoqda. Qanaqasiga bu mumkin bo'lishi mumkin? IELTS kursida odatda texnikalar, metodlar o'rgatiladi. Ya'ni ingliz tili o'rgatilmaydi u yerda. Shuning uchun ingliz tilini u 1 yil davomida IELTS kursiga borib zo'r qila olmaydi, lekin faqatgina IELTS texnikasini zo'r qilishi mumkin. Lekin o'zi bor tekstni yaxshi bilolmayotgan, tushunolmayotgan odam qanaqa buni zo'r tushunishi mumkin bo'ladi 1 yil davomida. Uni o'rniga sizlar o'sha 1 yil IELTS'ga ketkazadigan vaqtingizni general English, ingliz tilini o'zini zo'r qilishga ketkazinglar va elementary'dan uppergacha chiqaringlar, advancedgacha chiqaringlar-da. O'zi ingliz tilingiz zo'r bo'ladi. O'sha sizlarga berilayotgan ilmiy tekstlarimni o'qiganda umumiy ma'nosini tushunasizlar va undan keyin 1 oy, 2 oy yoki 3 oylik IELTS kursiga borib, texnikalarni o'rganib, sirasi sizlar 6, 6.5 bemalol, endi ingliz tili darajangizga qarab turib 7 ham bo'lishi mumkin, 8 ham bo'lishi mumkin. Ingliz tilini IELTS balinglarni katta bal olishingiz mumkin bo'ladi. Atrofingizga qaranglar mana. IELTSdan 8, 8.5 olgan odamlarni bilasizlar. Bu odamlarni o'zi general English'i zo'r, ya'ni o'zi ingliz tilida zo'r gapiradi. Любой текст o'qisa yoki kitob o'qisa tushunadigan odamlar. Ya'ni shunaqangi odamlarni bilasizmi? Ingliz tilisi unaqa zo'r emas-da, lekin IELTS'dan 7 olgan. Yo'q, unaqa odam yo'q. Demakki, ingliz tilini zo'r o'rganishga e'tibor berish kerak ekan. Shh, azna qolsa. Bizani YouTube kanalimiz 5000 taga chiqdi, lekin bizani ko'pchilik kuzatuvchilarimiz bizga obuna bo'lishmagan ekan. Shuning uchun endi obuna bo'lish vaqti keldi. Merit YouTube kanaliga obuna bo'linglar va shu videoni tagiga kommentariy yozinglar. Eng kam like olgan ikkita kommentariyaga biz
Mana shu ustimdagi ajoyib futbolka. Ko'rdinglarmi o'zi? E'tibor beringlar, mana chopildi endi yozib qo'yilgan botga. Shunaqa futbolkani ikkita odamga beramiz. Va bu odamlar eng kam like olgan, comment yozgan bo'lish kerak. Keyingi videomizga chiqqungacha. Hop. Bo'ldimi? Tugadimi pitsimiz ham endi? Futbolka cho'tib kelgan, faqat sal tornoq qo'yibsizlar.